davriy sistema va davriy qonun 74 to'rtinchi test o'zbekcha to'plam bo'yicha 75 beshinchi test ruscha to'plam bo'yicha natriy 23 uch izotopi va bromni yetmish to'qqiz izotopi natriy bromidni hosil qilgan va boshqa bitta birikmada natriy yigirma izotopi bromni sakson izotopi bilan birikma hosil qilgan ushbu birikmalar aralashmasida brom yetmish to'qqizni brom yetmish to'qqiz izotopini mol ulushi nol ikki ekan ya'ni yigirma foiz shuni yigirma foiz deb yozaylik yigirma foiz yigirma uch natriy bilan yetmish to'qqiz brom izotoplarini soni teng bo'lishi kerak chunki bular ikkalasi bitta birikma bitta uh, yigirma uch natriyga bitta yetmish to'qqiz brom to'g'ri keladigan birikma bular demak birga bir nisbatda bo'lgani uchun mana tagida indekslar qo'yilmagan to'g'rimi ho'p o'sha uchun bular atomlarini soni teng bo'lsa izotoplarini protsentlari ham teng bo'lishi kerak yigirma foizga yigirma foiz hammasi yuz foiz bo'lsa bu ikkalasi qirq foizni tashkil qildi qolgan oltmish foizi demak o'ttiz foiz natriy yigirma to'rt va o'ttiz foiz brom sakson bo'lishi kerak bularni ham xuddi shunaqa birikma bo'lganligi bu uchun bunga o'xshagan nechta natriy yigirma to'rt bo'lsa xuddi shuncha brom sakson bo'lishi kerak chunki bular birga bir nisbatda birikma hosil qiladi demak ko'ryapmizki ushbu birikma oltmish foizni tashkil qildi va bu birikma qirq foizni tashkil qildi agar umumiy aralashma bir mol bo'lganda bir mol bo'lganda bu nol to'rt mol bo'lardi mana bu birikma bu birikma esa nol olti mol bo'lardi demak 1 mol bo'lganda qachonki endi massalarini maylar massalarini hisoblashim uchun izotoplardan foydalanaman demak 23 ga 79 ni qo'shaman demak 102 bo'ladi buni massasi bu esa demak saksonga yigirma to'rtni qo'shsam 104 bo'ladi endi 102 ni ko'paytirsam 0.4 molga ushbu 0.4 mol moddani massasi kelib chiqadi va bir yuz to'rtni ko'paytirsam 0.6 butun olti molga nol mol ushbu moddani massasi kelib chiqadi oltmish ikkiyu to'rt bo'ladi bu esa qirq butun bo'ladi endi ikkalasini qo'shsam agar umumiy aralashmani massasi kelib chiqadi bu yerda demak 102 yuz demak bir yuz kelib chiqar ekan Gram. Demek bunu bana iki koşup, i̇ki demek mas. bir yuz uch butun ikki gramm aralashma demak buni mana shbu ikkita sonni qo'shib hosil qildim ikkita aralashmani massasini bu demak haqiqiy massa emas o'zimdan bir mol deb oluvdim 0604 olti mol mana bu foizlardan kelib chiqib 0604 ga ajratdim va massani topdim haqiqiy massa mana bu yerda berilgan 5.1 bir demak 103.2 yuz bir mol aralashmani massasi bu mana shu bir mol aralashmada yigirma uch natriy va yetmish to'qqiz bron bo'lgan moddadan nol to'rt mol qirqu sakkiz gramm bo'ladi mana shu bir yuz uchu ikkini ichida qirqu sakkiz gramm bo'ladi agar buni haqiqiy massasi beshu bir gramm bo'lsa aralashmani umumiy massasi qancha bo'ladi mana shu proporsiya orqali hisoblashimiz mumkin demak bu yerda 12,9 ikkiyu gram chiqadi bu aralashmani umumiy massasi 12,9 ikkiyu b javobni olamiz